Assalomu alaykum chorva hayvonlari kanali obunachilari, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli akalar. Bugungi videorolikimiz Andijon viloyati Marhamat tumanidan bo'lyapti. Videoni kuzatishdan oldin bizni oz mehnatimizga bittadan laykni bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, biz xursand bo'lgan holatda videorolikni boshladik. Akalar, xudo xolasa sizlar uchun dehqonbob akalarimiz so'ragan har qanaqasidan g'unajillar desanglar g'unajillar, novvos desanglar novvos, bir galasidan olib kelib qo'ydik akalar. Tez aloqaga chiqinglar. Telefon nomerni boshida aytib o'tib ketamiz. 93lik. 93lik. 874. 874. 92 99. 92 99 telefon nomeriga chiqishaversin aloqaga. Boshidan aloqaga chiqsin. Telegram bor. Nimaga desanglar, boshida telefon nomerida aytib o'tib ketdi akalar. Narxlar albatta arzon. Ulgurmay qolishinglar mumkin. Tezda telefon qilinglar. Boshidan boshlab ketamiz. Bular qayerdan kelgan Novvos bular? aka, mana shu o'zimiz jaydari novvoslar hammasi. O'zimizdan kelgan akalar, xunachillari ham bor ichida, xudo Xonachilari bor xohlasa. ichida, novvosi bor. Mana novvoslarni ko'ring. Xo'p, novvos. Bo'yini o'lchamani to'g'risi. A bo'yini mana Ko'rib- ko'rib olib, telefonda ko'rib olib olishadi. Telefonda ko'rib, qara qilishaveradi. Telefon qilishsa, telefon bo'ylarini aytib berib ketasiz. Ma'lumotlar qolgan, yetkazolmagan ma'lumotlarimizni o'zi aytib berasiz. 17 million. Dastlabkasi ichida vodiy bo'ylab. 17 Kami million bor. so'm kami bor. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Vodiy 16,5 qilib beraylik mana shuni. Bo'ldi 16,5 million. 16,5 tars kami bor. Tars Ha. sotamiz chunki Bor. 16,5 kami bor. Mana akalar Vodiy ko'rib bo'ylab turibsizlar. dastlabkasi ichida. Novvosimiz 16 million 500 ming so'm kami bor. Orqalaridan ham olib qo'yamiz. Bitta-bitta boshlab ketaveramiz. Xo'p, keyingisiga o'tamiz akalar. Xo'p, bunisi. Buni ham bo'yashi endi qarab olishaveradi. Undan icha pastroq, Pastroq. etlari icha pastroq. Eti ham past buni ham. Narxi ham arzonroq bo'ladi albatta. Narxi 13 million vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. 13 million vodiy bo'lab dastlabkasi ichida. Akalar albatta kami bor. Telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa yo'llarida qilib berishadi akalarimiz. Bu ham novvos, yem ichishi hamma joyida. Xo'p, bunisi ham novvos. Yem ichishi joyida hamma yo'q. Buni ham bo'yini ko'rib olishaveradi. 12,5 million kami bor dastlabkasi ichida. 12 Vodiy million bo'ylab 500 ming so'm bunisini ham kami bor. Bunisi necha pul kami bor dedik? 13 million. Buni ham 12,5 qo'yib yuboramiz. 12,5 vodiy Juda bo'ylab 25 dastlabkasi. millionga ketilaveradi akalar mana. Ketilaveradi. Xo'p, bunisiga aytamiz. Bu bor mana. Zotlarni aytib o'tib keting bu. Hashaki yo oddiy mollarmi? Oddiy mollar endi parodalar qayerdan bilaman? Ha, o'zimiz dehqon bor O'zimiz sigirlarga. dehqon endi men unaqa parodalar bilmayman. Mana. Haydab qo'ying bir ko'rsatinglar aylantirib. Ko'rib olaverasiz mana. Bellar ham tekis. Orqalaridan mana akalar ko'rib turibsizlar. Hamma yo'q joyida. Videorolikimiz akalar ozgina qorong'ida chiqib qolyapti. Nimaga desanglar, kichik kechroq qo'yib yuboryapmiz videoni. Sizlar uchun tezroq yetkazib berishga harakat qilamiz. 16,5 million dastlabkasi ichida. 16,5 kami bor, dastlabkasi Kami bor. ichida. Dastlabkasi ichida vodiy Hech bo'ylab. kam akalar. Arqam farqami bilan birga. Hammasini kamini so'rab olaverasizlar mana. Kelishamiz sotiladi. 16,5 kami bor. Narigisiga o'tamiz. Mana novvos bu ham mana. Xo'p, bunisi ham novvos. Xunajini bormi? Xunajini ham bor deb qo'ydim. Xunajini mana bitta xunajim bor, Bor, ikkita. ikkita xunajini bor. Uni keyin aytamiz. Buni Novvoslar. keyin aytamiz oxirida. Buni Xo'p. mana 13,5 millionga vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida yetkazib beraman. Xo'p, 13 million 500 ming so'mga vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida shu novvosimizni. Shu novvos. 13 million qo'yamiz buni. 13 million bor bor. 13 millionga bor bor 13 ketdi million. joyida. 13 million kami bor, vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Yeb ichish hamma yo'q. 12,5 dan ikkita, 25 millionga ikkita, 12,5 dan qora. 16,5 edi, 16 dedik. 16 mana. million kami bor. Kami bor. Buni necha pul dedik? Buni 16 million. 16 million kami bor. Buni 13 million kami bor. 13 million dastlabkasi ichida. Dastlabkasi ichida 13 Mana million. bu bor, mana parodali, chiroyli, novvos. Mana Chiroyli ekan Arqalari akalar, ham mana shu ham barcha qiziqadigan ekan. Shoxlari kalta-kalta, chiroq, semiz. semiz variantidan degan Ha. akalarimizga. Mana. Baqbaqalari ham osilib yotibdi. Narxi necha pul? Narxi qiziq bizga. Buni 16 millionga dastlabkasi ichida qilib beraman. 16 millionga dastlabkasi ichida. Ichida qilib beraman. Akalar lekin to'g'risi mana shunday arzon aytdi nimaga desanglar, chunki semiz variantidan so'ragan akalarimizga yemlashga kelib qolibdi уже. Novvosi bo'lib qolibdi. Hamma yo'g'iga javob, gap so'z yo'q. Yo'q, yemishmasa meniki bu. Bo'ldi akalar, xudo xohlasa mana shu akamizdan oxirida olib qo'yamiz. xunajini oxirida aytib ketamiz. Mana bu bor mana, chiroyli xunaji. Xo'p. Bu xunajinmi? Novvos. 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 Yeb Akalar- ichishi ham yo'q joyida. Birinchi novvoslarni aytib beraylik. Yeb ichish hamma yo'g'i joyida. Yeb ichishi ham yo'q joyida. Xo'p. Narxi necha pul? 15 million 500 mingga dastlabkasi ichida. Vodiy bo'ylab nima deysiz? 15 qilib yuborsak-chi. 15 millionga dastlabkasi ichida Ana akalar. xayrisini qilib beraman. Har bittasiga 500 ming so'mdan tars-tars o'tib yuboryapti akamiz. 15 million vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida akalar. Mana bor, mana. Mana yeb ichishlar, silosiga yeyapti akalar, bemalol. Semiz. Xo'p. Bunisi ham novvos akalar. Bu ham novvos. Oxirgi novvosimiz bo'ladi bu. Yeb ichish buni ham hamma yo'q joyida. Narxi nechi pul buni? 16,5 million доставка si ichida ketdi. Vodiy bo'ylab. 16 million kami bor bunisi. 16 million 300. Hammasidan 500 dan o'tib yuboryapsiz. Mashina ham 500 o'tib yuboring. 16 million. 16 millionga tas akalar, barakasi bor akalar. Доставка si vodiy bo'ylab 16 million kami bor. Endi bitta-bitta narxini aytib o'taylik hammasini. Xunachilarni ko'rib olaylik. Ha. Ola xunajim bor parodali. Вообще. Ola xunajim. Yelinlari ham o'sha. Lekin yelin sopyapti mana shu akalar, mol qiladigan bizga chiqadi. 5-6 oylik xunaji. 8 oylik xunaji mana shu. Yelinlar sopyapti akalar. Hozir ham yemadi enasini. Hozir ham yemadi. Hozir ham enasini yemadi. Yemadi. Lekin yemishlari hamma yo'q, gap so'z yo'q. Gap so'z yo'q, turishidan qarang turishini. Turishlar chiroyli. Buni 13,5 million ga qilib beraman. 13 million yomon to'g'ri kelmaydi. Xunajim chiroyli. 13 kami, 13 bo'lmaydimi? Yo'q, 13 million 300 ming so'mga 13 доставка si. million 200 ming so'm. 13 million 200 ming so'mga доставка si 13 million ichida. 200 ming so'mga tars sotiladi akalar. Turishni Xunajini ko'rib turibsizlar. Xudo Mana xohlasa. bu xunaji. Oxirgi xunajinimiz akalar, oxirgi molimiz. Yeb ichishlari hamma yo'q joyida. Akalar, xudo xohlasa batdan kelgan odam norizo bo'lib ketmaydi. Dehqonchilik mol ko'rib turibsizlar, har xillaridan turibdi. Shoshilib qo'yinglar akalar, arzonidan degan so'ragan akalarimizga. 9,5 millionga vodiy bo'ylab доставка si ichida. 9,5 million so'm kami bor bunisi. Kami. Mana akalar orqalari. Vodiy bo'ylab доставка si hammasi ichida. To'g'risi akalar, bitta yomon mol yo'q. Faqat videoroligimiz ichi qorong'iroqda chiqib qoladi. Shuning uchun yaxshi chiqmayapti mollarimiz. Nechi pul dedik? 9 9,5 million vodiy bo'ylab доставка si 9 ichida. million 200 million. 9 million 200 ga bo'ldi, xayrini qilib 9 beraman. million 200 ming so'm yana kami bor akalar. Xudo xohlasa bir boshdan so'rab olaverasizlar. Mana akalar, bunisi ham xunajin. Novvoslar kimga kerak bo'lsa, chiroyli novvoslar mana akalar. Turishlarni qaranglar. Xudo xohlasa bir boshdan telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Albatta shu akamiz yetkazib beradi. Telefon qilaverasizlar, kelishilgan holda chiroyli qilib yetkazib beradi. Yeb ichish hamma yo'q javob. 93lik telefon nomeri. 93lik. 74 92 99. 874 92 99. Manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumanidan. Chapay qishlog'idan bo'ldi akalar. Albatta tezda ko'ringlar, shu nomerga aloqaga chiqinglar. Ulgurib qolinglar akalar. Hamma yo'q chiroyli novvoslar keldi. Dehqon bor akalarimizga. Xo'p akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoroligimiz yoqqan bo'lsa, shu akamizga rahmat aytib qo'yasizlar. Qo'ldan kelgancha sizlarga yetkazib berdik. Laykni bosib, obunani tirsillatib tashlanglar akalar. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaveramiz kelishilgan holda. Bo'ldi akalar.